gəllər Yüzdən açsın dostlər gəl Bağrın açsın ulu yaşlərdə Aleyküm əssalam Məyə qara, közəynəkdi qəri qoygən sən Heç doğdırlığı qomadı qomadı da Ana, Alişerim gəl, şaşma hazır qaradım Alişercan, qalı qaradım, qanaqa beparvosan, qanaqa shunaqa ham noshud bo'ladim-a? Qanaqa borib kelaman endi qiyin qiynalib. Uyga qaytib kira olmayman, qanday ochaman eshikni? Kalitni sola olmayman-u. Ko'zoynaksiz yaxshi ko'ra olmayman-u. Bir daqiqa. Shunaqa ham bo'ladim-a? Qayerdan uchratganman o'zi men, tushunmayman u. Shoshib ketvoribsan, endi hozir tayyor turgin, hozir otangnikiga kirib sani olib Birga o'tib ketamiz. Mashina ham keldi. Bo'pti, bir daqiqa. Shoshmang, shoshmang. Nima qidiryapsiz? Ko'zoynagim hozir bir daqiqa. Shoshmang, shoshmang. Olmaga. Ko'zoynak. Peshanangizga qarang. Peshonamga qara olganimda shu kenangga uylanarmidim? Yo'q. Ko'zoynak. Ye. Do'stlar, ye. Ko'zoynaksiz Alisherga o'xshar ekansan. Qalaysan? Bir amallab kelamiz endi ukam. Qani ket.
Thank you.
Hayotda ko'p voqea, mutoyibalar, niyating yo'ldoshing derlar har kuyga.